AQShda mamlakat G'azodagi urushda Isroilni qo'llashiga qarshi talabalar namoyishlari tinchimayapti. Vaziyat jiddiylashib, talabalar o'rtasida to'qnashuvlar kelib chiqqan. Ba'zi joylarda butun boshli universitet binolari talabalar tomonidan egallab olindi. Namoyishlar markaziga aylangan Kolumbiya universitetidagi reydlardan keyin Kaliforniya universitetida ham vaziyat jiddiylashdi. Oligoh kampusi hududida turli qarashdagi talabalar o'rtasida to'qnashuvlar kelib chiqqan. Universitet vitse-prezidenti Mary Osako tunda dahshatli zo'ravonlik holatlari ro'y bergani va rahbariyat huquq-tartibot organlarini chaqirishga to'g'ri kelganini aytgan. Hozircha to'qnashuvlarga aynan nima turtki bo'lgani ma'lum emas, ammo ayrim ma'lumotlarga ko'ra namoyishchilar ikki guruhga mansub talabalarni ajratib turgan buffer zona vazifasidagi to'siqlarni ag'darib tashlagan. Ijtimoiy tarmoqlarda paydo bo'lgan kadrlarda falastinliklarni qo'llayotgan talabalarning chodirlardan iborat lageriga turli buyumlar va mash'allar uloqtirilganini ko'rish mumkin. Ya'ni namoyishchi talabalarning aksari falastinni qo'llayotganlar bo'lsa, talabalar orasida Isroilni qo'llovchi guruhlar ham bo'lgan. Los-Anjeles politsiyasi zobitlari katta kuch bilan Kaliforniya universitetiga yetib borgan. Politsiyachilar talabalar shaharchasi hududida yurgani aks etgan kadrlar ham tarqaldi. Los-Anjeles politsiyasi universitet ma'muriyati noqonuniy miting haqida xabar berganidan keyin o'z xodimlarini kampusga yuborganini tasdiqlagan. Kaliforniya universiteti hududida reportaj tayyorlayotgan jurnalist Dylan Winwardning ma'lum qilishicha, Isroilni qo'llayotgan namoyishlar mahalliy vaqt bilan soat 22:00 atrofida Falastinni qo'llaydiganlar palatkalari tomonga suv idishlari, mash'allar va hatto kimningdir skuterini ham uloqtirgan. BBC muxbiri ma'lumotiga ko'ra, politsiya kelgandan keyin havoda ko'zdan yosh sizdiruvchi gaz hidi anqigan. Jurnalistning so'zlariga ko'ra, buffer hududni ortiq xavfsiz ushlab tura olishiga ko'zi yetmagach, universitet qo'riqchilari hududni tark etgan. Seshanba kuni kechqurun AQSh politsiyasi Nyu-Yorkdagi Kolumbiya universitetining falastinliklarni qo'llab-quvvatlab chiqqan namoyishchilar egallab olgan binolardan biriga shturm qildi. Bir necha yuz politsiyachi binoga derazalar orqali yo'l ochadigan harakatlanuvchi platformada Hamilton Hallga kirishgan. Amerika nashrlariga xabarga ko'ra, politsiyachilar 50 nafar atrofida namoyishchilarni qo'lga olgan. Ular binodan qo'llari bog'langan holda olib chiqilgan va avtobuslarga o'tkazilgan. Bir kun oldin Isroilning G'azo sektoridagi harakatlariga norozilik bildirgan va falastinliklarni qo'llab-quvvatlayotgan namoyishchilar Hamilton Hallni egallab olgach, universitet ma'muriyati politsiyachilarni yordamga chaqirgandi. Universitet tomonidan huquq-tartibot organlariga yuborilgan maktubda aytilishicha, binoga bir guruh talabalar kirib kelgach, bino namoyishchilar nazorati ostiga o'tgan. Aksiya ishtirokchilaridan biri eshikni ochib bergan va maslakdoshlarini ichkariga kiritgan. Namoyishchilar binoga barrikada o'rnatib, kuzatuv kameralarini sindirgan. Kolumbiya universiteti rahbari politsiyaga yuborilgan maktubni imzolagan Ne'mat Shafiqning so'zlariga ko'ra, bu harakatlarda universitetga aloqador bo'lmagan shaxslar rahbarlik qilgan. Shafiq, namoyishchilar universitetga tegishli binoga noqonuniy kirib, bu yerda vandalizm bilan shug'ullanganini aytgan. Nyu-York shahri meri Eric Adams ham namoyishlarda Kolumbiya universiteti talabalari bo'lmagan shaxslar qatnashayotgani haqida aytib bergan. Uning so'zlariga ko'ra, Hamilton Hallni egallab olish tashqi agitatorlar tomonidan uyushtirilgan. Ammo norozilik aksiyasi tashkilotchilaridan biri, falastinlik olim, Kolumbiya universitetida tahsil oluvchi Mahmud Halil Reuters agentligi bilan suhbatda namoyishda begonalar bo'lmaganini aytgan. Bular faqat talabalar edi, degan u. Kolumbiya universiteti kampusida qariyb 2 haftadan buyon palatalar lageri o'rnatilgan. Bu yerda falastinliklarni qo'llayotgan namoyishchilar yashamoqda. Kolumbiya universiteti AQShning G'azodagi urushga qarshi namoyishlar boshlangan ilk oliy ta'lim muassasasi bo'lgandi. 18 aprel kuni ushbu o'quv muassasasi rahbari Kongressda kampus hududida antisemitizm muammosi mavjudligi to'g'risida ko'rsatma berganidan so'ng lagerdagi namoyishchilar soni keskin ortdi. Universitet ma'muriyati politsiyadan aralashuvni so'radi. O'tgan vaqt mobaynida 100 ortiq namoyishchi hibsga olingan. Falastinliklarni qo'llovchi Amerikaning boshqa ko'plab universitetlarida, jumladan Texas, Kaliforniya, Georgiya, Shimoliy Karolina va boshqa shtatlardagi oliy ta'lim muassasalarida ham namoyishlar o'tkazilmoqda. Ushbu muassasalar kampuslarida politsiyachilar jami 1000 ortiq namoyishchilarni qo'lga olgan. Ammo Amerikada ayrim universitetlar Isroilning harakatlariga qarshi namoyishlar o'tkazishga to'sqinlik qilmayapti. Kampuslarda namoyishchilar palatalardan lagerlar o'rnatishgan. Ular o'tirgan holda zabastovka va namoyishlar o'tkazishmoqda. Shu bilan bir vaqtda Amerikadagi ayrim yahudiy talabalar
Isroilning G'azodagi harakatlarini tanqid qilish ko'pincha antisemitizmga aylanib ketayotgani va o'zlarini xavfsizlikda his qilmayotganidan shikoyat qilgan. Kolumbiya universitetidagi Ravvin avvalroq yahudiy talabalardan kampuslardan uzoqroq bo'lishni so'ragandi.